Abdulla Qodiriy uy muzeyi hamda memorial muzeyining tashkil etilishi adabiyot olamida va muzeylar hayotida quvonchli yangilik bo'lgan. Endi o'quvchilar nafaqat uning hikoyalarini o'qib tasavvurlarda qahramonlar davriga sayohat qiladi, balki bu muzeylarga kelib bevosita adibning hayoti, oilasi, uning taqdiri, farzandu nabiralari haqida ham keng ma'lumotlarga ega bo'ladilar. 2019-yil Abdulla Qodiriyning 125 yilligi munosabati bilan bir emas, ikkita muzey, ya'ni Abdulla Qodiriy uy muzeyi hamda Abdulla Qodiriy memorial muzeyi barpo etildi. Hamda shuni ham aytib o'tishim kerakki, Abdulla Qodiriy ijod maktabi hamda Turon kutubxonasi ham barpo etildi. Abdulla Qodiriy memorial muzeyi yangi texnologiyalar asosida barpo etilgan. Ushbu muzeyni konsepsiyasini yaratishda Qodiriyshunos olim 15 yil umrini Qodiriyga bag'ishlagan inson Bahodir aka Karim tomonidan tayyorlangan. Barcha ma'lumotlar o'zbek va ingliz tillarida berilgan. Bu esa xorijlik mehmonlarimizga ham juda katta qulaylik yaratmoqda. Bundan tashqari muzeyimizda o'zbek, rus va ingliz tillarida sayohat uyushtiriladi. Muzeyimizda 3ta ekspozitsiyalar, 3ta mematik zallarga bo'lingan. Birinchisi Abdulla Qodiriyning hayoti, Abdulla Qodiriy mustaqillik yillarida va Abdulla Qodiriyning ijod zallari. Abdulla Qodiriyning hayot zalida uni yashagan, yashab o'tgani, ijod zallari, xronologiyasidan iborat ekspozitsiyalar bor. Unda shu Abdulla Qodiriy 1894-yilda Toshkent shahrida bog'bon oilasida tug'ilgan, ham shoir, ham yozuvchi, ham jurnalist. Abdulla Qodiriy shu Mushtum jurnaliga asos solgan. 1917-yilda Abulqasim madrasasida tahsil olgan, rus tuzum maktablarida o'qigan. Rus tuzum maktabida o'qishini sababi Abdulla Qodiriyni yoshligida ota-onasi bir boy odamga xizmatkorligi bergan, u boy odam tadbirkorligi bilan shug'ullangan, unga rus tilini biladigan odam kerak bo'lgan, shuning uchun uni rus tuzum maktabiga berilgan. Keyin u Moskvada o'qigan, 1925-yilda Moskvada o'qigan, rus tilini, arab tilini mukammal o'rgangan, Google'li uylanish asarini tarjima qilgan, Chekhov Azirok asarini tarjima qilgan. Keyin oxirgi yozgan qissasi Obid ketmon bo'lgan, uni oxirigacha tuga olmagan, oxirigacha. Muzeyga kiraverishda Abdulla Qodiriyning hikmatli so'zlari va asarlaridagi eng mashhur iboralar oynali devorga bitilgan. Ana shu ekspozitsiyaning o'ziyoq keluvchiga Abdulla Qodiriy ijodini yana bir bor eslatadi. Qarshingizda esa buyuk yozuvchining surati devorda proyektor orqali tasvirlangan. Abdulla Qodiriy ijodiga qo'yilgan mana shu memorial muzey bir mo'jaz muzey. Kitobga sayohat. Men Qodiriy olamiga sayohat degan bo'lardim. Mana shu yerda hatto yolg'iz kitobxonning o'zi ham yolg'iz qolib, bitta o'zi ham mana shu kitob olamiga, Qodiriy olamiga sayohat qilishi mumkin. Qodiriy nima demoqchi mana shu asari bilan? Agar u asarni o'qigan bo'lsa, o'tgan kunlar men o'zim ham bir marta o'qib kifoyalanib qolmaslik kerak. O'tgan kunlarni qayta-qayta o'qish kerak degan fikrlarga kelganman. Mana shu muzeyga kelgandan keyin nima deb aytishim kerak men kitobxonlarga? Kitob o'qish uchun umuman katta bir haligi tayyorgarlik yoki sharoit kerak emas. Mana shu muzeyga kelgan odam albatta Yusufbek hojini aytgan so'zlari bilan ta'sirlanib, jamiyatimizning o'zbek davlatining barpo bo'lishida o'sha jadid bobolarimizni yaratgan bir o'lmas asarki bugungi kunda ham bizga mana shunday go'zal rag'bat beradi. Ajoyib ishlar, ajoyib orzularimizni amalga oshishi uchun bir ilhom beradigan bir dargoh desak bo'ladi. Mana shu dargohga kelgan odam albatta men boringki mana shu asarni o'qimaganman deb olaylik, shu asarni men o'qishim kerak degan qalbida mana shunday tuyg'u bilan mana shu muzeydan chiqib ketadi. Bu memorial muzeyini o'ziga xosligini ko'rib turibsiz va hali notanish bo'lgan, mutolaadan olisda bo'lgan insonlarga ham shunaqa bir chiroyli bir kitobga turtki beradiki, bu yerga kelgan odam albatta o'sha qo'lga kitob olgisi keladi, mutolaa qilgisi keladi, Qodiriy bobomizni bilgisi keladi.
ve Qodiriy orqali bizani ma'rifat parvar ajdodlarimiz kim ekanligini anglab oladi. Bu bizning baxtimiz. Qodiriyni o'ylagan orzusi ham o'sha asr 20-asr boshlarida istagan o'sha o'tgan kunlarning voqealarini hikoya qilib berib, aslida o'sha qatag'on davrlarida shunday qiyin davrlarda odamlar boshini ko'tara olmay qolgan davrlarda yozilgan asar bugungi kunda qaddini, bugungi yoshlarning qaddini ko'tarishga, faxrlanishga, bir o'zi ham bir yaxshi bir go'zal ishlar qilishga undaydigan ajoyib asar. Qodiriy ichki dunyosi bilan uning asarlaridagi mazmun mohiyat orqali tanishish, uni his qilish mumkin. Shu tufayli adabiyot vakillari uning siyratini ochib beruvchi maqolalar va ijodiy ishlar yozganlar. Rassomlar esa uning ham suratini, ham siyratini moybo'yoqlar orqali juda ko'plab asarlarda ifoda etganlar. Muzeydan ana shu asarlar ham joy olgan va bu suratlarning o'z tarixi bor. Turon kutubxonasiga Abdulla Qodiriy qatnagan ekan, shu yerda bo'lgan ekan. Shu muzeyni Turon kutubxonasi birga bo'lishligi juda katta bizning yoshlarga ham ancha voqealarni ta'sirlantirib beradi. Mana biz misol uchun bitta ikkita voqeani aytish mumkin. Mana shu bitta oddiy rasm. Bu surat Aziza Mamatovani ishi, rassomimiz. Buni kelib chiqish tarixi bor-da bu suratda. Otamiz ham buvamizdan keyin qamal keldi, 45-yilda ketib 55-yilda kelgan. Keyin buvamiz 56-yil 9 oktyabrda oqlanganlardan keyin shunda otamizni chaqirish kerak ekan, shu maxsus joyga deb. O'sha yerda hujjatlarni berish kerak ekan. O'sha yerda hujjatlarning ichida endi bu ating qilganmi ular, endi menga qorong'i. Otamiz o'sha yerda buvamiz shu suratlarni sekin so'rib olgan ekanlar. Keyin tashqariga chiqib anchadan keyin xalqqa tarqatib turgan ekan. Endi mashhur hofizimiz bir voqeani aytib beradilar deb. Şey, bizim uyumuzga kelib bir yigitni qo'liga şey, foto suratni berib, 1926-yil birinchi qamalishi tushgan surat bu. Shuni berib, bizni uyga kiritib yuborgan ekanlar. O'zlar uyali bir shakilda turgan ekanlar. Demak, u odam o'sha suratni juda ko'p sonni ko'paytirib, xalqqa tarqatgan ekanlar. Keyin adamga shu voqeani aytib bersam, sekin kuldiladi. Ali yuqoridagi voqeani dedilar. Bu asosiy tarqatuvchisi men bo'lganman. Sekin men olib chiqqandim deganlar. Keyin Aziza Mamatov o'sha surat asosida shu suratni chizgan. Mana shu yerda bu 26-yil birinchi qamalishdagi surat bu. Abdulla Qodiriy memorial muzeyida xalq rassomi Alisher Ega Mirzayev tomonlaridan juda ko'p asarlar namoyishga qo'yilgan. Shuni ham e'tiborga olishimiz kerak. Undan tashqari o'tgan kunlar, mehrobdan chayon romanlarining sahna ko'rinishlarini ko'rishingiz mumkin va o'sha davrga oid kiyimlar bilan tanishishingiz mumkin. Bundan tashqari aytib o'chim kerak, Abdulla Qodiriyning eng yirik romanlaridan bo'lgan o'tgan kunlar asari bizning o'sha katta ekranimizda namoyish etiladi. Bu qanday usulda? Hammamiz ko'rganmiz o'tgan kunlar romanini, kinosini ko'rganmiz, spektaklini ko'rganmiz, to'g'ri kitoblarini ko'p marotaba o'qiganmiz. Bu esa o'sha kitobni qumda, qum orqali o'tgan kunlar romanini yoritib berishga harakat qilganmiz. Bu o'sha Abdulla Qodiriy memorial muzeyining mualliflik ishi. Baxtiyor aka To'rayev bilan ish olib borganmiz va juda ham chiroyli chiqqan 10 minutli qisqa videorolik, lekin o'tgan kunlar romanini bemalol o'qib chiqqandek odam taassurot qoldiradi. Ikki jahon avvorasi. Marg'ilon boray deyman. Bora olmayman. Toshkent qolay deyman. Dushvor qola olmayman. Yurtdaman.
agar oshiqligim aytsam kuyib jonim jahon urtar bu yeshtiram bayon etsam haqiqul xon urtar bunday video roliklar tashrif buyuruvchilarda juda ham katta zavq uyg'otmoqda. Bundan tashqari, nima deydi, o'tgan kunlar, mehrobdan choyon romanlar ham qora fonda, juda ham chiroyli satrlari qora fonda muzeyimizdan joy olgan. Shu muzeyimizda ko'p portretlarni ko'rishingiz mumkin. Abdulla Qodiriyga hayotiga bag'ishlangan. Undan tashqari, proyektor orqali tushirilgan rasmlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu Qatag'on yilimiz zalimiz bor. U qizil tasvirda tasvirlangan. Chunki o'sha Qatag'on yilida ko'p jadidchilarimiz qurbon bo'lgan. Shu qatorda Abdulla Qodiriy ham. Muzeyda Abdulla Qodiriy ijodi orqali o'zbek adabiyotining nechalik boy va mazmundor ekanini bilish mumkin. Bu yerda adabiy kechalar, madaniy ma'rifiy tadbirlar ham tez-tez o'tkazib turiladi. Abdulla Qodiriy memorial muzeyida har oyda kamida 4 marotaba madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkaziladi. Masalan, o'sha Alisher Navoiy tavalludi, Boburning tavalludi, Amir Temur tavalludini juda ham katta qilib nishonladik. Aytganingizdek, Abdulla Qodiriyning tavallud kunlarini mana bu yil 129 yilliklarini katta qilib nishonladik va xotira kunlarini nishonladik. O'sha tashrif buyuruvchilar, o'quvchilar, talabalar katta taassurot bilan qaytishadi hamda o'zligi masalan o'qituvchilari bilan kelgan bo'lsa, ota-onalari bilan yana qayta-qayta kelishga musharraf bo'lishadi. Mana shu muzeyda bugun kunda juda ko'p kitobxonlar klubining yetakchilari, juda ko'p tadbirlar bo'layaptiki, hatto badiiy asarlarni qo'liga olib ko'rmagan insonlar ham o'ziga bir ma'naviy burch sifatida bir men o'tgan kunlarni o'qimabman, men Obid Ketmonni o'qimabman, men Mehrobdan Choyonni o'qimabman degan savolni o'ziga beryapti. Bu juda ham inson o'zi uchun kitobni tanlab o'qishi kerak. Uni albatta bir kitobni o'qish uchun majburlab bo'lmaydi. Lekin mana bu yerda yaratilgan muhit, mana o'sha o'tgan kunlar asari asosida rassom yaratgan suratlar, uni birinchi kitobxonni Abdulla Qodiriy hayotiga, Abdulla Qodiriy olamiga olib kiradigan go'zal bir dargoh hisoblanadi. Mana juda ko'plab o'quvchilarimiz bu yerda hatto rassomlar mana o'zimizcha o'ylaymiz, mutolaaga, kitobxonlikka daxli yo'qdek tuyuladigan rassomlar kelib, mana shu yerda tadbirlar ba'zan o'tkazgan paytlari bo'lgan. O'sha o'tgan kunlar asariga chizilgan suratlar degan tadbirlar bo'lgan. Mana shu suratlarni chizgan o'quvchilar kelib, agar ular shu kungacha faqatgina filmlarni ko'rib kelayotgan bo'lsa, men albatta Abdulla Qodiriyning hikoyalarini, har bir asarini o'qishim kerak. Abdulla Qodiriy kim edi? Jadid ajdodlarimiz kim edi? Misol uchun men doim o'tgan kunlar romanida kitob ichida kitob degan voqealar bor. Mana do'stlarimiz, adabiyotshunos do'stlarimiz ahamiyat berishni qaratgan Yusufbek Hoji o'qiyotgan kitob masalan, yoki o'sha o'tgan kunlar romanini qahramonlari o'qiyotgan kitoblar ham qarangki, Qodiriy bobomiz o'sha paytda ham kitobxonlar bo'lishni orzu qilgan. Bizni farzandlarimiz kitobsiz qolib ketmasin. Tashrif buyuruvchilar uchun Abdulla Qodiriy memorial muzeyi mutlaqo bepul. Dushanbadan juma kuniga qadar 9dan 6 gacha faoliyat olib boradi. Bizda turgan zal mustaqillik zalimiz. Mustaqillik bo'lganimizdan keyin uni ijodlari qayta ishlangan, kitoblari, asarlari qaytadan yozilgan, kinofilmlar chiqilgan, mustaqillik bo'lganimizdan keyin. Mana shu mustaqillik zalimizda mana o'sha davrda kiyilgan milliy liboslarni ko'rishimiz mumkin. Paranji, choponlar, o'sha davrda kiyilganlar bor. Keyin mustaqillik zalimizda mana 1991 yil Abdulla Qodiriy, Alisher Navoiy mukofoti bilan taqdirlanganlar, 1990 yil Abdulla Qodiriy medali ta'sis etilgan. Shuni ko'rishimizki, yana mustaqillik zalimizda qayta ishlangan adibimizni kitoblarini nashr etilganlarini zamonaviy shaklda tushirilgan suratlarini ko'rishimiz mumkin. Bo'ladi. Yurtimizda bir o'ziga xos bir ma'naviy maskanga aylandi. Mana kitobxon
bir kitobni tanlab o'qish uchun har xil ta'sirlar asosida, masalan uchun kimgadir birov aytib bergan hikoya asosida shu kitobni o'qishim kerak deb o'ylaydi. Kimdir qayerdadir bir ma'naviy burch sifatida bir kitobni, bir asarni olib o'qiydi. Lekin mana bu bugungi kunda mana faoliyat olib borayotgan Abdulloh Qodiriy Memorial muzeyi bir Abdulloh Qodiriyning ijodiga qo'yilgan, o'sha ijodini tanishmoqchi bo'lgan begonalar uchun ham kuchli bir ta'sirga ega bo'lyapti. Mana shu muzeyga tashrif bergan har bitta kitobxon mana ko'rganingizdek, Turon kutubxonasini bir qo'shqanotdek, ikkinchi bir qanotidek bir ajoyib muzey yaratilgan. Mana Qodiriyni o'ziga xos olamiga sayohat desak bo'ladi bu muzeyni. Deylik, Abdulloh Qodiriyni faqat o'tgan kunlar kinosini, filmini ko'rgan bitta inson keldi va mana shu muzeyga tashrif buyurib tanishdi deylik. Abdulloh Qodiriyni umuman hayotida kitoblarini o'tgan kunlar, Mehrobdan chayon va boshqa asarlarni qo'liga olmagan kitobxon ham mana shu muzeyga kirgandan keyin o'zgaradi. U o'zi uchun yangi kitoblar, o'sha Qodiriyni hayoti haqida va o'ziga xos kitobxonlikni bir insonga yaqinlashtiradigan. Chunki mutolaaga kirishish degan ma'rifatli bo'lishish, ma'rifatli bo'lish degan gap. Inson o'zini kitobini topishi va Abdulloh Qodiriyning orzusi ham o'sha asrimiz boshidagi farzandlarimiz ma'rifatli bo'lsinlar degan ma'noda asarlar yaratilgan bo'lsa, mana shu o'z kitobini, o'z asarini topadigan insonlar uchun ayni kerakli bir dargoh hisoblanadi. Abdulloh Qodiriyni okalarini navarasi bo'ladi. Rahimberdi ekan, o'sha Rahimovku, Rahimberdi bilan kabilan Abdulloh Qodiriy o'rtasida 12 bola nomud bo'ladi. Keyin shunda erim qilib endi yosadimi chol joyimizni o'zgartirsak boramiz turarmikan degandan keyin o'sha Qotobodan bir hovli sotib olib, imorat qurib, imorat bitgandan keyingi yil Abdulloh Qodiriy tug'ilgan ekan. Uncha 12 bolani yerga qo'ygan. Men shu yerga kelganda albatta shu davrlarni eslayman. Menga juda qadrli bu joylar. Umuman bizani avlodimiz shu qadrli. Biz bu yerga har doim kelamiz. Kutubxonaga kelamiz, muzeyga kelamiz, mantiga ijod maktabiga kelamiz. Biz bitta man emas, butun avlodimiz keladi bu yerga. Ko'raymiz. Abdulloh Qodiriyning so'ziga ham ko'z yoshlar bilan bitgan ekan. Demak, adibning ko'ngil bulog'i shu sahifalarga to'kilgan. Qodiriy adabiy estetik dunyosi ijodkor dardi ana shunday yuzlab sahifalarga muhrlangan. Agar inson Qodiriy olamiga kirib kelsa, mana shu muzey misolida aytadigan bo'lsak, kitob mutolaa qilayotgan paytingda vaqt o'ziga xos bir to'xtab turganday bo'ladi. Men doim kitobxonlarimga aytaman, sen agar vaqtni jilovlamoqchi bo'lsang, yosh do'stlarimga, albatta sen yaxshi asarlarni top o'qishing kerak. Qanchalik go'zal asarlarni topib o'qisang, vaqt to'xtaganday bo'ladi. Vaqt shoshmaganday. Sen bemalol o'zingni mulohazalaringni, o'zingni go'zal orzularing haqida, rejalaring haqida o'ylashing kerak bo'lgani uchun ham ajoyib asarlarni o'qishing kerak. Men mana shuning uchun ham mana bu yerga ko'proq kitobxonlar kelishini boya aytdim. Kitobdan sal olisda bo'lgan insonning ikkita hayoti bo'ladi. Yana bitta gapim bor. Kutubxonagacha va kitob kutubxonadan keyin. Inson kutubxonaga kirib keldimi, u yangi hayotini boshlaydi. U hech tortinmasdan iqror bo'lishi kerakki, o'qimagan asarimni men albatta o'qishim kerak. Chin dildan, agar u o'qimagan asarimni men o'qishim kerak desa, bu odamni hech to'xtatib bo'lmaydi. Bu odamni yengib qo'ya olmaydi. U o'zining asarini topishda davom etaveradi. Boyaga aytganimizdek, o'tgan kunlar asarida ichidagi Boburnoma asarini, Yusufbek Hoja o'qiyotgan asarlarni yoki Qodiriy bobomiz qaysi asarlarni o'qigan ekan degan savol beradi o'ziga. Mana ko'ryapsizki, u o'sha pog'onama-pog'ona kitobxon o'sadi. Bu men o'ylayman, jamiyatimiz uchun juda foydali shaxslarni, kelajakda ajoyib insonlarni qalbi keng, mana shunday baxtli insonlarning dunyoga kelishi ham albatta mana shunday kitob orqali, kutubxona orqali ijiklab o'qish kerak. Yorqin fikr bilan o'qish kerak. Yozuvchi nima dedigini, nima demoqchiligini tushunish kerak.
hovlida shu yozuvchi Abdulqodiriy yashagan ijod qilgan. Bu joyni Samarqand darvoza mahallasida joylashgan bu muzey Abdulqodiriyni otalarini joyi bo'lgan bu joy. Qodir buvani. Balki bilish taxminimizcha Qodir buvani otalari Hoji Muhammad buvani. Dan qolgan hovli bo'lsa kerak balki. Eski hovli bu. Sababi bu hovli juda ham katta bo'lgan u paytda. Bu joylar mana bilasizlar Toshkent 12 darvozasi bo'lgan. 12 darvozadan tashqarilari hammasi bog' hovli bo'lgan. Bu ayvonda o'zbek adabiyotining yetuk namoyondalari, shoirlar va yozuvchilarning she'riyat mushoiralari, adabiy munozaralari, bahslari kechgan. Bu ayvon Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida joylashgan ko'chalardan birida bo'lib, adabiyotimizning zabardast romannavis yozuvchisi Abdulla Qodiriy yashab ijod qilgan xonadonda joylashgan. Bu imorat ham 1928-29 yilda qurilgan. O'sha davrda bir yaxshi arxitektura holatida qurilgan. Shu yerda u kishi oilasi bilan yashagan. O'sha u kishini ikki o'g'il, uch qizlari bo'lgan. Shu yerda yashashgan. Uni orqasida xo'jalik xonalari joylashgan. Uni ham ko'rishimiz mumkin hozir. Qanday bo'lsa shunda turdi. Bu yerda bir narsa o'zgartirilmagan. Hech bir qo'shimcha hamma narsasi o'zinikidek turibdi mana. Romlari ham, eshiklari ham, shiftlari ham, pollari ham. O'sha paytda qanday ishlangan bo'lsa shunda turdi. Hech narsani o'zgartirilmagan. Shipon bitgandan keyin o'sha paytda juda mashhur bo'lib ketgan bu hovli. Abdulla Qodiriyning shiponi, Abdulla Qodiriyning bog'i degan nom chiqib ketgan. Juda ham bir go'zal holda qurilganday bu. Bunaqa hovli u paytda bo'lmagan. Yon atroflarda kamdan kam bo'lgan. Shuning uchun bu yerga o'sha davrda barcha ziyolilar kelib dam olishgan ekan. Bu yerda ularni bu haligi hozirgi zamondagi suhbatlar emas, mehmondorchilik emas. U paytda hammasi bahs bo'lgan u paytda. Suhbatlari, mushoiralari bo'lgan, adabiy bahslari, ijtimoiy siyosiy masalalar mana shu yerda bo'lgan. Bu yerda juda ko'p mashhur o'sha davrda ziyolilar yig'ilishgan shu yerda. O'sha otamlarni kitoblarida, otam haqida kitobda yozilishicha shu yerda Cho'lpon, Fitrat, Usmon Nosir, Elbek, G'ozi Yunus kabi butun o'sha paytdagi ziyolilar yig'ilishgan. Qodiriy uy muzeyi poytaxtimizning muzeylari ichida eng yosh maskandir. Bu yer yurtboshimiz tashabbusi bilan 2019 yilda tashkil etildi. Shu sababli hali muzey ko'plab eksponatlar bilan boyib ulgurmadi. Ammo bu hovliga qadam qo'yar ekansiz, undagi o'zgacha fayz, xotirjamlik, bog' urug'lar, me'morchilik uslubining milliyligi insonga halovat baxsh etadi. Va beixtiyor sizni o'zbek adabiyotining yozuvchi yashab ijod qilgan yillariga boshlab ketadi. Bu yerda mana u kishining o'zlarini shaxsiy kiyimlari ham bor. Kiygan, foydalangan, ishlatgan kiyimlari ham bor. Chin asboblar bor, stul-stullar bor, hatto ko'rpalari ham bor, o'shidan qolgan. Shkaflar mana bor u yerda. O'sha paytdan qolgan gilamlar ham bor. O'zlari shu xonada turgan gilamlar hali ham saqlanadi. Chiroqlar ham bor, qadimiy chiroqlar turibdi o'sha paytdagi, o'zlari ishlatgan. Uy muzey guvohi bo'lganimizdek juda katta maydonni egallagan. Suhbatdoshimiz, yozuvchining nabirasi Xondamir Qodiriyning so'zlariga ko'ra, bu hovli bundan-da keng bo'lgan ekan. Ayni vaqtda hovlining katta qismini ochiq joy va bog'lar egallagan. Shuningdek, keng milliy uslubda barpo etilgan ayvon, kutubxona, muzey ma'muriyati, xo'jalik xonalari, tadbirlar zali, ko'rgazma xonalari va muzeyning yuragi sanalgan Abdulla Qodiriy va farzandlari yashagan xonalar bor. Xonalarning har biri o'ziga xosdir. Bu yerda eski arava ham mavjud bo'lib, boshqa eksponatlar qatorida u ham 100 yil ilgarigi davrlarni yodga soladi. Uy muzeydagi har bir xonaning o'z ahamiyati bor. Ayniqsa Abdulla Qodiriyning xos xonasida buyumlar o'sha holicha saqlangan. Stol-stullar, javonlar, kitoblar va adibning yozuv mashinkasi bilan ashyolarni tomosha qilar ekansiz, ularning egasi ham go'yo siz bilan birga shu xonada ayni dam turgandek. Adib juda ko'p hikoya va romanlarni mana shu yerda ijod qilgan. Uning ko'p asarlari shu xonalarda tug'ilgan. Tancha atrofida yig'ilib, farzandlarga ibratli hikoyalarni so'zlab bergan, ularga o'z o'g'itlarini singdirgan. Ayni shu jarayon aks etgan surat ham mana shu xonaning devorida osig'liq turadi. Bu esa muzeyga tashrif buyuruvchi tomoshabinda o'zgacha taassurot uyg'otadi. So'z so'ylashda va ulardan jumla tuzishda
uzoq andisha kerak. Tuzilgan jumlani yozuvchining o'zi tushunib, boshqalarning tushunmasligi katta ayb. Asl yozuvchilik aytmoqchi bo'lgan fikrni hammaga barobar anglata bilishda, oraga anglashilmovchilik solmaslikdir. Bu fikrlar Abdulla Qodiriyga tegishli bo'lib, ular uy-muzey ayvonidagi devorlarga bitilgan. Mana endi bu yerda bir yaxshi xususiyatlardan biri hovlini bu muzeyni. Devorga me'morlar shu chizayotgan paytda, chizmalarni chizayotgan paytda mana shu devorlarni shu islomiy usulda chizishgan. Lekin mana shu bo'sh joylari bo'sh qolayotgan edi, shu yerda bir me'morlarga taklif qildikki, shu yerlarga Abdulla Qodiriyning so'zlaridan, o'sha atoqli so'zlaridan, romanlaridan, ibratli so'zlaridan va Qodiriyning ijodi haqida, Qodiriyning o'zi haqida, ijodi haqida gapirilgan yaxshi bir so'zlardan taklif qildi, yozib qo'yishdi. Bu ham ularga juda ma'qul bo'ldi. Mana shuni butun Qodiriyni mana boshdan oxirgacha shu devorga shu atoqli so'zlardan yozib qo'ydi. Bu ham o'quv keladigan tomoshabinlarga juda ta'sir qiladi. Muzey sekin kirib o'qib borishadi bu narsani. Shunda ibrat olinadi bu narsa. Tomosha emas, faqatgina o'qib ham ketishadi bir yo'la. Muzeyning o'ziga xosligi uning devorlarida yozuvchining so'zlari, shuningdek, yetuk adabiyot namoyandalarining Abdulla Qodiriy haqidagi fikrlari, taassurotlari o'zbek va ingliz tillarida yozilganligidadir. Ular bilan tanishar ekansiz, yozuvchi haqidagi taassurotlaringiz ham boyib boraveradi. Uy muzeyida adabiy ma'rifiy tadbirlar tez-tez o'tkazib turiladi. Yosh kitobxonlar, o'quvchi va talabalar esa bunday tadbirlarda hamisha faoldir. Har bir tadbirda adibning yangi ijodiy qiralarini o'zlari uchun kashf etib boradilar. Abdulla Qodiriy uy muzeyini boyitish ishlari hozirgi kunda jadallik bilan olib borilmoqda. Muzey fondida yozuvchi va uning avlodlariga tegishli bo'lgan buyumlar, ashyolar hali talaygina. Ushbu buyumlar esa tez orada muzey ko'rgazma xonalaridan joy olib, tomoshabinlar e'tiboriga havola etiladi.